Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari hamda texnika ishqibozlari. Kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni unutmang. Sotiladigan avtomobil, yuk avtomobil, agregat texnikalaringiz bo'lsa, bizga reklama xizmatiga bog'lanishingiz mumkin. Bizda sotiladigan texnikalar, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajib sassenada bo'lgan Belarus traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning balonlari yangi. Zadnomoslarda umuman ovoz yo'q. Xullas hamma joy soz holda ishga tayyor holatda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6000 dollar, oz-moz kami bor. Manzil Samarqand viloyati Bulung'ur tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz va texnikani ustida savdo qilishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sassenada bo'lgan texnikamiz sotiladi. Bu texnikamizning yili 2011-yil. To'rtta baloni yangi, motori ochilmagan. Ishga tayyor holatda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 41 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Xorazm viloyati Yangariq tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Mana shu traktor sotiladi. 2008-yil. Radnoy kraska. Hozir ishdan keldi. O'zim Rossiyaga ketaman. Haydayotgan odam yo'q. Balonlar 70, bo'lmasa 90, 80% yangi. Xohlasa chizili bilan, xohlasa o'zini sotamiz. Narxi 160 million. Kami bor. Traktor nahadi. O'zi chizili bilan sotiladi. O'zim Rossiyaga ketaman. Haydaydigan odam yo'q. Bizda navbatdagi sotiladigan texnikamiz mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sassenada bo'lgan MTZ 80.1 traktorimiz sotiladi. Bu traktorimizning yili 2008, salondan 2009 olingan. Traktorning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 150 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Toshkent viloyati Ohangrom tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin. Hammasi ideal sastanada turibdi mana. Mana vumlari hammasi o'zi. Mana bu yon tomonlari, mana akkumulyator turadigan joy. Mana shu ichida akkumulyatori bor. Mana shu holatda ich sistemasi. Endi tashqariga chiqamiz, xudo xohlasa. Mana tashqi ko'rinishi buni. Traktor tashqi ko'rinishi. Mana baloni, baloni yangi. Oldi baloni. Oldi baloni ham yangi, xudo xohlasa. 220 gazonli balon qo'yganmiz mana. Mana motor qismi chas. Ulushtira o'zi. Yangi bosganmiz. Qolgan hamma joyi sastina zo'r. Mana balonlari. Mana baloni ham yangi. Mana orqa qismi. Mana orqa baloni. Bu ham yangi. O'sha traktor aytgan traktor mana shu. Orqa ko'rinishi. Mana yon ko'rinishi aka. Mana. Mana. Yili 2008-2009 olingan.
Bizning navbatdagi sotiladigan agregatimiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan agregatimiz sotiladi. Bu agregatimizning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 22 million so'm, oz-moz kami bor. Bu akamiz yana bir agregatlari, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan kultivatsiya agregatimiz sotiladi. Bu agregatimizning narxi ham 22 million so'm, oz-moz kami bor. Manzil Toshkent viloyati Ohangaron tumanida. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekrandagi raqamlarga bog'lanib, akamizning o'zidan olishingiz va savdo qilishingiz mumkin. Bizda navbatdagi sotiladigan agregatimiz, mana bu ekranda ko'rinib turgan ajoyib sostenada bo'lgan Persib apparati sotiladi. Bu agregatning hamma joyi soz holatda, ishga tayyor holda turibdi. Agregatning narxiga keladigan bo'lsak, 12 million so'm, oz-moz kami bor. Qolgan barcha batafsil ma'lumotlarni mana bu ekranda ko'rinib turgan raqamlarga bog'lanib, akamizni o'zidan olishingiz mumkin.